Davlat rahbari ishbilarmonlarni qutlar ekan, avvalo nima sababdan ushbu uchrashuvni o'tkazish vaqtini bir necha bor o'zgartirganiga izoh berdi. Ruxsatingiz bilan, hurmat va mamnuniyat. Hozir to'xta so'z berishdan oldim. Bitta narsa, mana nimaga sekin-sekin buni tayyorgarlik qildim. Mana 2-3 kundan beri hamma majlislarni yig'ishtirib qo'yib, iloji boricha harakat qildim o'qishga. O'zim uchun atrofimdagilar yashirmasin deb ko'p narsalarda savollar, oddiy savolmi, kichkina savolmi, yoqmatgan savolmi, baribir o'zimda qolish kerak u. O'zim o'rganishga harakat qildim. Mana ham o'rganaman sizlarda. Savol degani, tashabbus, taklif degani u hayotimizni ertangi kuni degani bu. Hurmatli prezident, men Qoraqalpog'iston Respublikasi tadbirkori Qutlumurod Panayev. Qutlumurod, sen o'zing tanishtirdim, aqlasan? Men Qutlumurod deyavordim. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Assalomu alaykum. Men ismim Odilbek Mirzayev, PDP IT Akademiyasining rahbariman. O'sha Shayxon Tohirdagi IT Akademiyasining rahbariman. Ye, malajas. Men televizorda ko'rdim sizni. Qo'rqmasang-chi bugun gapirib ol, imkon kelganda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aybamas, qani o'zing tanishtir oldin. Men G'urbat tumanidan G'urbat xizmat rahbari Murod Olimjonman. Kim, oting nima? Murod Olimjon. Olimjon. Nigora Aqilova eng original savol nominatsiyasi g'olibligiga urinib ko'rdi va u qaysidir ma'noda buni uddaladi ham. Беспрецедентные преференции, которые у нас сейчас есть для IT-компаний. Я хочу сказать, что нигде таких нет. У наших соседей, во всяком случае, точно. Мы были во всех странах, со всеми общались. Егора, только никому это не говори. Ладно, я тебя очень прошу. Это для нас настолько огромная поддержка, особенно для меня, как для женщины-предпринимателя. Если бы вы были сегодня предпринимателем вот в Узбекистане, здесь, какую сферу, какую индустрию вы бы выбрали сами? Егор, спасибо. Ман сілерге шарайыт яратай, имканият яратай. Sizlar zo'r hamma yo'nalish bo'yicha zo'r tadbirkor bo'lsalaring, men sizlardan minnatdor rozi bo'lardim. На ваш вопрос вот так бы ответил. Нигора. Удовлетворил или нет? Да, Шавкат Мирайманович, лучше вы будете президентом, лучше. Boshqa mikrofon beringlar. Endi yaxshi eshitilyaptimi? Ko'pincha texnika texnikaligini qilmasdan qo'ymaydi. Kichik muammo bo'lsa-da, lekin bu safar ham shunday bo'ldi. Mikrofon yoq qo'yinglar mikrofonni. Muammo bartaraf etilgandan so'ng moderator qat'iyat bilan spikerlardan texnikalardan ehtiyot bo'lib foydalanishni so'radi. Boshlang, deyming ishlaman deyming. Auditoriya bilan ishlashda katta tajribaga ega bo'lgan prezident 6 soatdan ziyodroq vaqt mobaynida yig'ilganlarning e'tiborini bir maromda ushlab turdi. Ruxsat bersangiz, ruscha tilda mana biz ishlayapmiz. Marhamat, mayli. Samarqanddan o'rganganim anchamuncha tojikchani ham bilaman, tojikchasi. Jamshidni tadbirkor emas. Yaxshi ma'naviyat ma'rifat markazining rahbari qilsak, 10 ta ma'naviyatchidan yaxshi ekan bo'lib ketdi. To'ra, orqadagi tadbirkorlarga qarab so'ra, kimda savoli bor qani? Bormi? Kechir, kim? Hokim bormi deganda yo'q deydi-ku. 5-chi soat ketyapti. Bizani ochiq muloqotda. O'zing charchagan yo'qmi? Men charchagan yo'q. Charchamaganingizni ham biz bilamiz hammamiz. Faqat O'zbekistonimiz dunyo bilan. Ishonch, lekin bu yerdagilar charchamaydilarmi? Bo'lsa studiyalarga birinchi bu gaplar yo'q deb baqirar, bo'lsa sekin yo'q. Bo'lsa ikkita studiyaga hisob o'zlaringa bersin deyapti. Hozirgi bergan mana bu topshiriqlaringiz banklarga, rahbarlarga mani vapshe umuman o'zimni yo'qotib qo'yganimni ham tushunmay qoldim. Vapshe yo'qotma o'zingni, vapshe. Rahmat. Stikerlardan futbolkalargacha va albatta ijtimoiy tarmoqlarda. Uchrashuvda prezident tomonidan aytilgan hazil iboralar qisqa vaqt ichida odamlar orasida keng tarqaldi. Stikerlar 3 kunda 100 ming foydalanuvchi tomonidan yuklab olingan va ushbu davr mobaynida iboralar tushirilgan yuzlab futbolkalar sotilgan. Prezident tadbirkorlar bilan muloqotda moderatorga ish qoldirmadi va keyingi so'zga chiquvchilarni o'zi belgilab bordi. Kim bor qiynalgan tadbirkorlar? Kim? Yo, qiynalgan, to'xta. Qiynalgan. Hurmatli prezident, ruxsat bersangiz tayyorgarlik ko'rmagan, mana shu yerda bir tayyorgarlik ko'rmagan, tayyorgarlik ham ko'rganmisizlar? Marhamat.
Hurmatli prezident, yer masalası bo'yicha mana hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayev bilan gaplashib oldik. Agar ruxsat bersangiz, Erkinjon Oqbo'tayev ikkovingiz shuni tushuntirib bersalar. Mayli, mayli, marhamat. Buyam. Buyam oshkoralik, marhamat. Kim tushuntirsa tushuntirsin, lekin sizlarga ma'qul bo'lsa bo'ldi menga. Yaqinda operatsiyani boshdan o'tkazgan Farg'ona viloyat hokimi bilan alohida suhbatlashdi. Uning kasbiy mahoratini yuqori baholagan holda Farg'onani tadbirkorlar bilan ishlash borasida namuna qilish bo'yicha topshiriq berdi. Hokim ushbu e'tiroflardan xijolat bo'lganidan to'g'ridan-to'g'ri aloqada turganligini ham unuta yozdi va kamtarligi tutib viloyat studiyasiga mana bunday ishora qildi. 20 avgust kuni, ya'ni bugungi kunda O'zbekiston tadbirkorlar kuni bo'ladi.